zukkolar va landavurlar malkolem gladuel yutuqqa erishishning 10 ming soat qoidasini hamma uchun umumiy deb atash mumkinmi mü? har bir yuksak yutuqqa erishgan odamning tarixini parcha parchasigacha o'rganilsa hamisha ham michigan kompyuter markazi yoki barcha yulduzlar jamoasining monandini kuchaytirilgan o'qish o'rgatish uchun u yoki bu alohida imkoniyatlarni topish mumkinmi mü? keling bu g'oyani ikkita misolda ko'rib chiqamiz oddiyroq bo'lishi uchun mumtoz namunalarni olamiz barcha zamonlarning eng mashhur ruh guruhlaridan biri bo'lgan Beatles va sayyoramizning eng boy odamlaridan biri bo'lgan bill Gatesni o'rganamiz Beatles, jon Lennon, Paul McCartney, George Harrison va ringo Starr 1964 yil fevralida aqshga keldilar amerika musiqiy sahnasiga britaniya bosqini oqimi boshlab berdilar va ommaviy musiqaning jarangini o'zgartirgan hitlarning yaxlit turkumini havola etdilar avvalo bitta qiziqarli holatni aytib o'taylik amerika qo'shma shtatlariga kelguncha ular qancha vaqt ijod qilganlar lennon va makartni bir ming to'qqiz yuz ellik yettinchi yilda shug'ullana boshlashgan amerikaga ye, kelgunlaricha yetti yil ishlashgan darvoqe guruh tashkil etilganidan to serjant pepperning yolg'iz qalblar klubi orkestri va oq ok albom singari mashhur albomlar yaratilgunicha o'n yil vaqt o'tgan agar bu tayyorgarlik bilan o'tgan uzoq yillarni sinchkovlik bilan o'rganib chiqsak hokkey bill joy va ilk sinfga oid skripkachilar kontekstida bittles tarixi bizga juda tanish manzaraga ega bo'ladi bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yilda ular hali hech kimga ma'lum bo'lmagan maktab rok jamoasi bo'lgan paytda ularni almoniyaga gamburg shahriga taklif etishadi o'sha paytda gamburgda rock and rol musiqa klublari mavjud emas edi deb yozadi qichqiriq shout kitobida guruhning biografi filip norman klublardan birining egasi bo'lgan bruno ismli insonda turli rok guruhlarini taklif qilish g'oyasi tug'iladi hamma uchun bir xil sxema qaror topadi tanaffussiz uzun chiqishlar bo'lishi kerak tashrif buyurganlar u yon bu yonga tomon aylanib yuradilar musiqachilar sayr etib yurgan olomonni o'zlariga jalb etish uchun tinimsiz o'ynashlari lozim amerikacha qizil fonuslar mavzusida bunday harakatni striptiz non stop deb atashardi gamburgda liverpuldan kelgan ko'plab guruhlar o'ynardi davom etadi norman buning sababi bor bruno guruhlarni izlab londonga boradi ammo soxoda u londonga tasodifan kelib qolgan liverpullik antriprener bilan uchrashib qoladi bu odam bir necha jamoalarning tashrifini tashkil etishga va'da beradi shunday qilib aloqa o'rnatiladi oxir oh, oqibat bittlschlar nafaqat bruno bilan balki boshqa klublarning egalari bilan ham aloqa o'rnatadilar keyin bu shaharchaga tez tez keladilar chunki bu yerda ularni mo'l ko'l ichimliklar va hirsi jo'shgan muxlisalar kutib turardi shunday qilib gamburgning o'ziga xos nimasi bor unchalik yaxshi haq to'lashmas edi akustika ham u qadar dahshatli emasdi tinglovchilar u qadar minnatdor va ishqiboz ham emasdilar hammasi guruh o'ynashi zarur bo'lgan vaqtning ko'pligidadir jon lennon gamburgdagi indra striptsis klubidagi chiqishlari haqida guruh tarqalib ketganidan keyin bergan intervyusida shunday degan edi biz kundan kunga yaxshilashib borardik va o'zimizga ishonchimiz e ortib borar edi boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. chunki biz butun tun davomida o'ynardik tinglovchilarning boshqa mamlakat odamlari ekani ham qulay edi ularning qalbiga kirish uchun biz bor kuchimizni sarflar edik musiqaga qalbimiz va ruhimizni qo'shardik Liverpoolda biz nari borsa bir soat chiqish qilardik buning ustiga faqat hamma biladigan hitlarni takror takror o'ynardik gamburgda esa biz tinimsiz 8 soatlab o'ynardik va istasak istamasak harakat qilishga majbur edik 8 soat guruhning zarbli asboblarida chalovchisi pit best shunday hikoya qiladi bizning chiqishimiz ma'lum bo'lgan zahoti klubga olomon to'lib ketardi biz haftasiga 7 oqshom ishlardik avval biz to'xtamasdan tungi 12.30gacha, ya'ni klub yopilguncha o'ynardik biroq mashhur bo'lib borganimiz sari tungi soat ikkilargacha ham ishlaydigan bo'ldik haftada 7 tun 1960 yildan to 1962 yil oxirigacha Beatles guruhi gamburgda 5 marta bo'ldilar birinchi kelganlarida ular bir yuz olti oqshom har tun besh yoki undan ko'p soat konsert berganlar ikkinchi marta kelganlarida ular to'qson ikki marta konsert berganlar uchinchi tashrifda qirq sakkiz marta konsert berish davomida bir yuz yetmish ikki soatni sahnada o'tkazdilar keyingi ikki tashrif davomida bir ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil noyabr va dekabrda de, ular 90 soat sahnada bo'lganlar shunday qilib ular bor yo'g'i 1,5 yilda 270 oqshom sahnada konsert berganlar ilk shov yutuqlar boshlangunicha ular kamida 1200 jonli konsert berganlar siz bu raqamlarning na qadar olam olamshumul ekanini tasavvur qilasizmi zamonaviy guruhlarning aksariyati butun faoliyati davomida ham bunchalik konsert bermagan gamburgning shiddatli maktabi ana shu narsa Beatles guruhini boshqalardan ajratib turgan narsa shudir ular hali g'u'r pishmagan bir holda ketdilar va qoyilmaqom bir komil shaklda qaytdilar deb yozadi norman ular nafaqat chidamlilikni o'rganishdi ular behisob ko'p qo'shiqlarni yodlab olishlariga to'g'ri keldi bu rock and roll va jazz olamida mavjud bo'lgan deyarli barcha qo'shiqlarning cover versiyalari edi gamburggacha ular sahna intizomini bilmasdilar ammo qaytib kelgach ular boshqa hech kimga o'xshamaydigan bir uslubda kuylay boshladilar bu ularning o'z uslubi edi endi bill Gates tarixiga o'tamiz bu insonning tarixi ham qiziqarlilikda Beatles tarixidan kam emas yorqin iste'dodli nafqiron matematik o'zi uchun dasturlash olamini ochadi garvard universitetida o'qishni tark etadi o'z dasturlari bilan microsoft nomli kompyuter firmasini barpo etadi o'zining daholigi dadilligi va nafsoniyati kuchliligi tufayli firmani gigantga dasturiy ta'minot mahsuloti ishlab chiqaruvchiga aylantiradi bu eng umumiy tarzdagi bir tarixdir endi esa chuqurroq kovlab ko'raylikchi geytsning otasi siettl shahriylik boy advokat onasi sarmoyasi ulkan bankirning qizi edi mitti vill yoshiga nisbatan juda bilimdon bola edi darslarda zerikib qolardi shuning uchun 7 sinfda uni ota onasi oddiy maktabdan olib Seattle'lik oqsuyaklarning bolalari o'qiydigan xususiy o'quv muassasasi bo'lgan leyk saytga jo'natishdi bu yerda Gates 2 yil o'qiy boshlaganida kompyuter klubi ochildi maktab ota onalar qo'mitasi har yili yozgi xayriya sotuvlarini uyushtirar va hamisha topilgan mablag'ni nimaga sarflash kerakligi borasida bahslashar edi eslaydi Gates. gohida bu pullar qashshoq tumanlardan kelgan bolalarning yozgi lageriga to'lanardi ba'zan muallimlarga berishardi o'sha yili ota onalar to'plangan 3000 dollarga kompyuter terminalini sotib olishdi uni mo'jazgina xonaga o'rnatishdi keyinchalik biz bu xonani egallab oldik kompyuterlar biz uchun notanish bir jumboq edi 1968 yilda bu shubhasiz yovvoyi bir narsa edi 1960 yillarda kollejlarning aksariyatida kompyuter markazlari yo'q edi yana ham hayratlanarlisi maktab qanaqa kompyuter sotib olgani edi leyk sayt o'quvchilari o'sha paytda deyarli hamma shug'ullanadigan mashaqqatli tizim ko'magida dasturlashni o'rganganlari yo'q maktab teletayp asr o'ttiz uch deb ataladigan vaqtni taqsimlash rejimida ishlaydigan va bevosita setle markazidagi xmga ulangan terminalga ega edi vaqtni taqsimlash tizimi faqat bir ming to'qqiz yuz oltmish beshinchi yilda paydo bo'lgandi davom etadi geyts kimdir uzoqni ko'radigan inson bo'lib chiqqan edi bill joy vaqtni taqsimlash tizimi orqali o'rganishning noyob tizimida dasturlash imkonini faqat 1971 yilda birinchi kurs talabasi bo'lganda qo'lga kiritgandi bill Gates esa real vaqt rejimida dasturlash bilan shug'ullanishni maktabning 8 sinfida va Bill joydan 3 yil oldin boshladi kompyuter o'rnatilgan kundan boshlab Gates kompyuter sinfini egallab oldi bir necha maktabdosh do'stlari bilan birga u mustaqil ravishda yangi aslahani o'zlashtirishga kirishdi asri ulangan ixmda e ishlash uchun vaqt sotib olish leyk sayt singari badavlat muassasa uchun ham qimmat edi va ota onalar yig'qan pul tezda ado bo'ldi ota onalar yana pul yig'ishdi va bolalar bu pullarni ham tamom qilishdi bu orada vashington universitetining bir guruh dasturchilari Computer center corporation yoki cqubet firmasiga asos solishdi va mahalliy kompaniyalarga kompyuterda ishlash uchun vaqtni sota boshlashdi baxtli tasodif tufayli firma sohiblaridan birining moniki ronaning o'g'li leyk saytda bildan bir sinf yuqorida tahsil olardi rona maktabning kompyuter klubiga dam olish kunlari firmaning dasturiy ta'minotini sinovdan o'tkazishni taklif qildi va evaziga bepul kompyuter vaqti ajratadigan bo'ldi bunday taklifni kim ham rad etardi endi maktabdagi darsdan so'ng geyts avtobusda C-Qubit ofisiga borar va u yerda yarim tungacha ishlardi tez orada C-Qubit xonavayron bo'ldi va geys do'stlari bilan vashington universitetining kompyuter markaziga ko'chib o'tishdi biroz vaqt o'tgach ular boshqa firmaga isi firmasiga o'tishadi va bu firma ularga kompaniyaning to'lov varaqalarini avtomatlashtirish uchun dasturiy ta'minotni mukammallashtirish evaziga bepul kompyuter vaqti havola qildi bir ming to'qqiz yuz yilning yetti oyi mobaynida geyts va uning o'rtoqlari isi kompyuterida 1575 soat kompyuter vaqtini o'tkazishdi bu haftada 7 kun 8 soatdan ishlash demakdir bill Gates o'zining maktab davrini shunday bayon qiladi men kompyuter jinnisi bo'lib qolgandim jismoniy tarbiya darslariga bormasdim kompyuter sinfida oqshomgacha qolib ketardim dam olish kunlari ham dasturlash bilan shug'ullanardim har hafta biz bu yerda 20-30 soat o'tirardik shunday bir payt ham bo'ldiki bizga ishlashni taqiqlashdi chunki biz pol allen bilan birga parollarni o'g'irladik va tizimni buzib kirdik men yoz bo'yi kompyutersiz qoldim bu mening 15-16 o'n olti yoshlarimda bo'lgan keyin pol vashington universitetidan tekin kompyuter topdi mashinalar tibbiyot markazida va fizika fakultetida turardi ular kuniga yigirma to'rt soatgacha ishlardi ammo tungi uchdan ertalabki oltigacha ularni hech kim band qilmagan ekan geyts jilmayadi mana nima uchun men hamisha vashington universitetiga nisbatan saxiylik qilaman men ularning qanchalab kompyuter vaqtini o'g'irlaganman

vashington shtati janubidagi ulkan bannevill elektrostansiyasiga kompyuter tizimini o'rnatish uchun shartnoma imzolagan edi TRW bl uchun tez muddatda elektrostansiyalash uchun maxsus dasturiy ta'minot bilan tanish bo'lgan dasturchilar kerak edi biroq kompyuter inqilobining ilk yillarida bu qadar tor ixtisoslik bo'yicha dasturchilarni topish qiyin edi ammo pembrouk kimga qo'ng'iroq qilishni aniq bilardi isi kompyuterida minglab soatlar ishlagan leyk sayt maktabi bolalari kerak edi bill geyts o'shanda maktabning yuqori sinfida o'qirdi va qandaydir qilib o'qituvchilarni bannivilldagi mustaqil tadqiqot loyihasida ishlash uchun darslardan ozod qilishga ko'ndira oldi bu yerda u butun bahor oylari mobaynida jon norton boshchiligida kod ishlab chiqish bilan band bo'ldi norton Gatesning so'zlariga ko'ra dasturlash haqida shunchalik ko'p narsa aytib berdiki hali hech kim bunchalik aytolgan emasdi 8 sinfdan to o'rta maktabni tugatguncha o'tgan bu 5 yil bill Gates uchun o'ziga xos gamburg vazifasini o'tadi qaysi tomondan qaraganda ham uning chekiga bil joyga nasib qilganidan ham ko'p imkoniyatlar tushdi bir ming to'qqiz yuz oltmish sakkizinchi yilda nechta maktab vaqtni taqsimlash tizimiga ega bo'lgan terminalga egalik qila olgan birinchi imkoniyat geytsni o'qish uchun leyk saytga yuborishdi ikkinchi imkoniyat o'quvchilarning ota onalari kompyuterni ishlatishga bog'liq xarajatlarni moliyalashtira oldilar uchinchi imkoniyat pul tugaganda ayon bo'ldiki ota onalardan biri squbit firmasida ishlaydi firmaga yakshanba kunlari kodlarni tekshiradigan odamlar lozim va bu kunlar tunlarga ulanishiga firma qarshi emas to'rtinchi imkoniyat geyts tasodifan isi firmasi haqida eshitib qoladi firmaga esa aynan shu vaqtda to'lov varaqalarini boshqarishni ta'minlaydigan dastur ishlab chiqaruvchilar kerak edi beshinchi imkoniyat TRW xalqaro kompaniyasi bad Pembroke'ga murojaat qildi oltinchisi Pembroke'ga ma'lum eng yaxshi dasturchilar o'rta maktab o'quvchilari edi yettinchisi leyk sayt maktabi bolalarga bahorgi semestrni o'tkazib yuborish imkonini berdi 8 sakkizinchi imkoniyat bannevell loyihasining rahbari nortan ajoyib ustoz edi mazkur barcha imkoniyatlarning umumiy jihati nimada ular tufayli bill Gates amaliyot uchun bir dunyo vaqtga ega bo'ldi u o'z kompaniyasiga asos solish uchun Harvard universitetining 2 kursini tashlab ketganida uning dasturlashdagi staji 7 yil bo'lgandi u o'zlashtirgan soatlar 10 ming soatdan ancha oshib ketgandi dunyoda nechta o'smir bu qadar katta tajriba bilan maqtana olardi agar shunday ellik kishi topilsa ham hayron bo'lardi iqror bo'ladi geytsning o'zi avval sq kubit va to'lov varaqalari uchun dastur keyin trw hammasi omadli keldi o'ylaymanki o'sha vaqtlar men dasturiy ta'minotlarni ishlab chiqish uchun boshqa tengdoshlarimga qaraganda katta imkoniyatlarga ega bo'lganman bularning bari ishonish qiyin bo'lgan baxtli tasodiflar tufaylidir agar hokkeychilar Beatles guruhidagi musiqachilar, Bill joy va bill Gates tarixlarini jamlasak yutuq sari yo'l manzarasi oydinlashadi joy Gates va Beatles shubhasiz juda iste'dodli edilar lennon va McCartney noyob musiqiy zehniyatga ega edilar bill joy esa chivin uchishining murakkab algoritmini ishlab chiqib o'z professorlarini miiz hayajonga solgan bularning hammasi ayon ular iste'dodining zalvorli qismi musiqa yoki matematikaga qobillikdan tashqari istak ishtiyoqdan iborat bo'lgan bittls haftasiga 7 kun kuniga 8 soatdan musiqa chalishga tayyor edilar bill joy tuni bilan dasturlashga tayyor edi bizning aksariyatimiz uning o'rniga uxlashga kirib ketgan bo'lar edik boshqacha aytganda iste'dodlilikning asosiy omillaridan biri soatlab to tabiat ato etgan qobiliyat tugab ishlash ishtiyoqi boshlanganini bilolmay qolguncha ishlashga qobillikdan iboratdir keyingi bobda men bu masalada batafsilroq to'xtalaman chunki bizning muvaffaqiyatlarning tabiatini noto'g'ri tushunishimiz tug'ma qobiliyatlarga haddan ziyod katta ahamiyat berishimizga bog'liqdir biroq bundan ham muhim bir omil qulay imkoniyatlar omilidir tenglamaning ushbu unsurini biz yetarlicha baholay olmayapmiz bittls gamburgga taklifnomani butkul tasodifan olgan agar shu taklif bo'lmaganda ular boshqa yo'ldan ketishi ham mumkin edi mening juda omadim kelgan bizning intervyuimiz avvalida Bill Gates shunga iqror bo'ldi bu iqror uning ajoyib qobiliyati ahamiyatini kamaytirmaydi bu Bill 1968 yilda leyk saydt maktabiga o'qishga qabul qilingani juda ham omadli hodisa ekanini yaxshi tushunishini ko'rsatadi barcha biz yuqorida ko'rib o'tgan o'ziga xos insonlarning chekiga noyob imkoniyatlar tushgan eng ajoyib holat shudir dasturiy ta'minotdan mablag' ishlagan milliarderlar ruh yulduzlar va sport yulduzlariga nisbatan baxtli tasodiflar istisno emas bir muqarrar qoidadir oxirida yana bir misol oldingi bob oxirida bo'lgani kabi taqvimiy tahlil o'tkazamiz faqat bu gal bizni tavallud oylari emas yillar qiziqtiradi insoniyat tarixidagi eng boy 75 insonning ro'yxati bilan tanishing bu ro'yxatni yaqinda Forbes jurnali tuzgan ularning har birining boylik salohiyati bugungi sotib olish imkoniyatini hisobga olgan holda aqsh dollarlarida baholangan ro'yxatga o'tgan asrlarning qirollichalari qirollari firavnlari shuningdek zamonamizning oren baffet va karlos slim singari milliarderlari kiritilgan bilasizmi bu ro'yxatda diqqatga molik narsa nima yetmish besh kishidan yaxlit o'n to'rt kishi o'n to'qqizinchi asrda bor yo'g'i to'qqiz yil farq bilan tug'ilgan amerikaliklardir bir daqiqa o'ylang kleopatra va boshqa qadimiy misr fir'avnlaridan boshlab to bugungacha yer sharining hamma burchaklarini o'rgangan tarixchilar insoniyat tarixining biror yilini chetlab o'tmaganlar natijada ismlarning deyarli 20 foizi bir mamlakatning bir avlodiga oid insonlar bo'lib chiqqan mana o'sha ism shariflar birinchi o'rin jon Rockefeller, 1839 yil 28 o'rin frederik veer 1834 yil 33 uchinchi o'rin jey gold bir yil 34 to'rtinchi o'rin marshal Field, 1834 yil 44 to'rtinchi o'rin jeyms feyer bir yil 54 to'rtinchi o'rin genri rojers bir yil

filin armor 1832 yil gap nimada agar o'ylab ko'rsangiz javobini darhol topasiz 1860-1870 yillarda amerika iqtisodi o'z boshidan ehtimol o'z tarixidagi eng yuksak taraqqiyotni boshdan kechirgan bu davrda yo'llar qurildi Wall street barpo etildi sanoat ishlab chiqarishi faol rivojlandi an'anaviy iqtisod faoliyat yuritgan barcha qoidalar inkor etildi yangi qoidalar joriy etildi yuqorida keltirilgan ro'yxatdan ko'rinib turibdiki agar siz yangi ochilgan imkoniyatlardan foydalanmoqchi bo'lsangiz bu islohotlar davrida siz 20-30 yoshlar atrofida bo'lishingiz kerak agar siz 1840 yillarning oxirida tug'ilgan bo'lsangiz biroz kech qolgansiz siz qulay vaziyatdan foydalanish uchun juda yoshsiz agar bir ming sakkiz yuz yigirmanchi yillarda tug'ilgan bo'lsangiz juda qarib qolgan bo'lasiz sizning tafakkuringiz fuqarolik urushigacha avvalgi hayot tarzi ta'sirida shakllanib bo'lgan o'rtadagi to'qqiz yil muddat hamma tomondan ideal monand yillardir ro'yxatdagi o'n to'rt insonning har biri uzoqni ko'ra oladigan va iste'dodli shaxslar edi biroq iste'dodlaridan tashqari ularning chekiga xuddi yanvar fevral va martda tug'ilgan hakkechilar va futbol o'yinchilariniki singari ulkan imkoniyat tushdi yaxshi keling xuddi shunday tahlilni kompyuter magnatlari bo'lgan Bill joy va Bill Gates singari insonlarga qo'llab ko'ramiz kremniy vodiysining nuroniylari sizga aytishadiki shaxsiy kompyuterlar tarixida eng mashhur sana bir ming to'qqiz yuz yetmish beshinchi yilning yanvaridir aynan o'shanda popular Electronics jurnali Altair 8800 ming sakkiz yuz nomli noyob agregat haqida maqola chop etdi uning narxi uch yuz to'qson yetti dollar edi bu topqir aslahani uyda mustaqil yig'ish mumkin edi maqolaning sarlavhasi shunaqa edi texnik yuksalish sanoat modellarini siqib chiqaradigan dunyodagi ilk mini kompyuter Popular Electronics dasturiy ta'minot va kompyuterlar sohasi uchun injil kabi edi uning bu sarlavhasi shov shuv bo'lib ketdi o'sha paytdagi kompyuterlar Мичиган компьютер michigan universitetining oq koshini bilan qoplangan kompyuter markazi o'rtasida yasukanmashinalar edi kompyuter fidoyiylari va savdoiylari uzoq yillar mobaynida istagan ishqiboz sotib olsa bo'ladigan unchalik katta bo'lmagan shaxsiy kompyuter paydo bo'ladigan kunni kutardilar o'sha kun keldi agar 1975 yilning yanvari shaxsiy kompyuterlar zamonining boshlanishi bo'lsa kim eng qulay holatda edi jon rokfeller va Andrew Carnegie bilan bo'lgani kabi albatta kompyuter inqilobi boshlangan paytda keksayib qolganlar emasdi faqat yoshlar yetarlicha erkin dadal va mardonavor bo'ladilar yangi g'oyalarni oldinga sura oladilar agar siz 1975 yilda ancha katta yoshda bo'lsangiz kollej tahsilidan so'ng darhol qaysidir IBM'da ish boshlagansiz ibmdan boshlagan odamlar yangi dunyoga ko'nikishi oson emas dedi ko'p yillar microsoftda rahbar lavozimlarini egallagan Nathan Mayerwald. agar sen ulkan ibm ishlab chiqaradigan ko'p milliardlik kompaniyada ishlagan bo'lsang muqarrar shu fikrga kelasan bu mitta kompyuterchalar bilan shug'ullanish nimaga kerak kompyuter sanoatiga bunday qarash yangi inqilobiy yondashuvga butkul yot edi yaxshi hayot uchun bu odamlar yetarli boylik to'plagan edilar va beqiyos ko'p mablag' ishlash va butun dunyoga ta'sir o'tkazish tushlariga ham kirmas edi shtatlarining butun tarixida qashshoq oilalardan chiqqan bolalar biznesda ulkan yutuqlarga erishishga yo'llangan eng ajoyib zamon bo'ldi agar siz bir ming to'qqiz yuz yetmish beshinchi yilda bir necha yil oldin kollejni tugatgan bo'lsangiz va dasturlash bo'yicha biroz tajribangiz bo'lsa katta ehtimol bilan sizni allaqachon ibm yoki boshqa an'anaviy kompyuter kompaniyasi ishga yollagan bo'ladi siz eski dunyo odamisiz endigina uy sotib olgansiz uylangansiz bolangiz tug'ilishini kutyapsiz siz qanaqadir uch yuz to'qson yetti aqsh dollari turadigan hayotiy kompyuterni deb yaxshi ishingizdan va nafaqangizdan voz kechishga kuch topa olmaysiz shunday qilib barcha oldin tug'ilgan deylik bir ming to'qqiz yuz ellik ikkinchi yilda tug'ilganlarni o'chiramiz siz juda yosh ham bo'lmasligingiz ya'ni 1975 ming to'qqiz yuz yetmish beshinchi yilda siz maqbul pozitsiyani egallashingiz lozim buning uchun o'rta maktabni tugatgan bo'lishingiz kerak shunday qilib bir ming to'qqiz yuz ellik sakkizinchi yildan keyin tug'ilganlarni ham o'chiramiz boshqacha aytganda bir ming to'qqiz yuz yetmish yilga kelib siz kirib kelayotgan inqilobni anglaydigan darajada yetarlicha nafqiron yoshda bo'lishingiz kerak biroq o'rnidan turishga erina boshlagan yoshda ham bo'lmasligingiz lozim sizning yoshingiz yigirma yigirma birda bo'lishi ya'ni siz bir ming to'qqiz yuz ellik to'rt yoki bir ming to'qqiz yuz ellik beshinchi yilda tavallud topgan bo'lmog'ingiz zarur bu nazariyani tekshirishni taklif qilaman kremniy vodiysining eng boy va mashhur magnati bill geytsdan boshlaymiz u qachon tug'ilgan bill geyts 28 oktyabr 1955 yil tug'ilish uchun ideal sana geyts 1 yanvarda tug'ilgan hokkey o'yinchisidir geytsning leyskatdagi eng yaqin do'sti pol allen edi u ham bor bo'sh vaqtini kompyuter sinfida o'tkazar va yarim tungacha Easy va sekubit ofislarida qolib ketardi u microsoftni bill Gates bilan birga tuzgan Paul allen 21 yanvar 1953 yil microsoftning 3 boy odami Steve Ballmer kompaniyaning bosh direktori va kompyuter sanoatida eng hurmatga sazovor insonlardan biridir Steve Ballmer 24 mart 1956 yil

kaliforniya shtatida san fransiskoning janubrog'ida ya'ni kremniy vodiysining qoq yuragida yashagan bu rayonda Hewlett Packard injenerlari istiqomat qilgan bu kompaniya o'sha davrning eng salohiyatli texnologik kompaniyalaridan biri edi hozir ham shunday o'smir Steve tinimsiz mountin viuning eski tuski bozorchalarida kezib yurar bu yerda texnika ishqibozlari va ashqol dashqol ustalari turli tuman ehtiyot qismlarini sotishardi jobs keyinchalik o'zi shug'ullanib katta boylik topgan biznesning havosini simirib katta bo'lgandi jobsning tasodifiy millioner aksidental millioner kitobidan bolaligi haqida tasavvur beradigan bir parchani havola etaman u Hewlett Packard mutaxassislarining kechki yig'ilishlarida ishtirok etgan ularda elektronika sohasidagi yangiliklar va yutuqlar muhokama qilinardi va jobs o'zigagina xos yo'sinda injenerlardan bir dunyo qo'shimcha axborotlarni so'rab bilib olardi bir kuni u kompaniya asoschilaridan biri bo'lgan Bill Hewlettga telefon qiladi va ayrim detallarni sotib olish istagini bildiradi u kerakli detallarni qo'lga kiritadi va hatto yozda o'zi uchun ish ham so'rab oladi u konveyer liniyasida ishlaydi va undan shu qadar hayratga tushadiki o'zining shaxsiy konveyerini loyihalashga qaror qiladi to'xtang bill hulet u bilan ehtiyot qismlarini bo'lishadi o'n uch yoshida terminaldan foydalanishga cheksiz imkoniyat topgan bill geyts tarixidagi kabi hodisa yuz beradi bu xuddi siz kiyim kechak urfi moda bilan qiziqqanda qo'shningiz Giorgio Armani bo'lib chiqqaniga o'xshaydi Steve jobs qachon tug'ilgan Steve jobs 24 fevral 1955 yil erik Schmidt kompyuter inqilobining yana bir pioneri u kremniy vodiysining eng salohiyatli kompaniyalaridan biri novel kompaniyasini boshqargan ikki ming birinchi yilda google ning bosh ijrochi direktori lavozimiga o'tirgan erik shmid yigirma yettinchi aprel bir ming to'qqiz yuz ellik beshinchi yil albatta kremniy vodiysining barcha magnatlari bir ming to'qqiz yuz ellik beshinchi yilda tug'ilgan deb turib olayotganim yo'q hammasi emas xuddi shunday amerika qo'shma shtatlarining barcha biznes karchalonlari bir ming sakkiz yuz o'ttizinchi yillarning o'rtasida tug'ilmagan ammo bu yerda muayyan qonuniyat borligi ko'rinib turibdi va biz buni ko'rmaslikka olishimiz hayratlantiradi biz muvaffaqiyat batamom shaxsiy fazilatlarga bog'liq deb o'ylaymiz ammo biz ko'rib chiqqan tarixlar hammasi bu qadar oson va jo'n emasligini ko'rsatadi bu tarixlar ter to'kib ishlash imkoniyatiga ega bo'lgan va bundan bo'yin tovlamagan insonlar haqidadir tirishqoqlik bilan qilingan mehnatni jamiyat qadrlaydigan bir paytda voyaga yetgan insonlar haqidadir ularning muvaffaqiyatlari faqat ularning xizmati tufayligina emas bu ular voyaga yetgan dunyoning ham mahsulidir boshqacha aytganda ularning yutuqlari ularning o'zlarigagina ayon bo'lgan sirli tilsimlar yashirin omillar tufayli emas bu yutuqlarning mantiqiy asosi bor agar biz bu mantiqni anglay olsak o'ylab ko'ring qarshimizda qanday dil tortar istiqbollar ochiladi bil joyni unutmaylik agar u biroz katta yoshda bo'lsa edi perfakartalar bilan ishlab joniga tekkanida tabiiy fanlarga qiziqardi kompyuter sanoatining afsonasi bo'lgan bil joy balkim biolog bil joy bo'lardi agar u 1-2 yil keyin tug'ilganda edi internet uchun kodlarni ishlab chiqish uchun ochilgan mo'jaz derazacha allaqachon yopilgan bo'lardi kompyuter sanoatining afsonasi bo'lgan bil joy balkim bu holatda ham biolog bil joy bo'lardi bil joy sakkizinchi noyabr bir ming to'qqiz yuz ellik to'rtinchi yil berkli tahsilidan so'ng joy san microsystems kompaniyasining to'rt asoschilaridan biri bo'ldi va kremniy vodiysi asosiy dasturiy ta'minot ishlab chiqaruvchilaridan biriga aylandi agar siz hali ham tug'ilgan sana va joy hech qanday ahamiyatga ega emas deb bilsangiz men qolgan 3 ta san microsystems asoschilarining tug'ilgan sanalarini keltiraman Scott maknili 13 noyabr 1954 yil Vinod Hosla, 28 сәкезінші январ бірмен 900 әлік-бешінші ел әнді бектіл шайым 30 сентябар 1955 900 ел